diqqat diqqat bu xabarim dunyodagi barcha o'zbekman deganlarga tegishlidir hozir millatimiz orasida o'zbekchilik deganda tirnoq orasidan kir qidirish isrof va ig'voga to'la turmush tarzi tushuniladigan bo'ldi tirikchilik deganda esa qing'ir yo'llar bilan bo'lsa ham moddiy manfaat orttirish aldab pul topish soxtakorlik kabi ishlar tushuniladigan bo'ldi so'zlar ma'nosi o'zgardi achinarlisi buni odamlar norma deb qabul qila boshladi keling shuni o'zgartiramiz kim yo'lida yoki ishida o'zbek qo'llari bilan paydo qilingan astoydil mehr berilgan san'at asari darajasida nimaniki ko'rsa o'zbekchilik va tirikchilik heshtegi ostida ijtimoiy tarmoqqa joylasin buni ko'rgan odamlar tirikchilik qanday bo'lishini ko'rib qo'ysin o'zbekchilik deganda de, to'g'ri so'z halol kasbining ustasi tushuniladigan bo'lsin o'zbekman degan barcha buni tarqatsin ...noğlamızda hamma işitsin. Oldundan rahmet.